Nega uxlab qolding jim? Hali quyosh botgan yo'q. Tun momajon osmonga yulduzchalar otgan yo'q. Tur onajon, jon onam, cho'zilib tosh qotmasding. Qancha xorib sharchama, meni deb uxlab yotmasding. To'shakchamdan bir qarich tushsam tortib qo'yarding. Yig'lar bo'lsam ko'zlarim o'pib artib qo'yarding. Jon onajon, jon ona. Ishtonchim xul, qornim och. Kimdir tutgan shirmoyi senga beray ko'zing och. Qo'llaringni uqalab yuzlarimga suraman. Sal qimirla boshingga yossiq bo'lib turaman. Tur onajon, jon onam. Hech go'dak mustar bo'lib kutmasin. Uxlar bo'lsang dunyoni qiyomatlar yutmasin. Kim suratga olib jim, kim topib kim aljirar. Ertaklardan tirilib keldimikan bo'jalar. Kimdir turtib, kim boya tepib o'tdi bilmading. Aybimiz ne birovga? Hech yomonlik qilmoding. Jilmayarding chiroyli, turgin ona kulib tur. Yugur turmay mayliga, qimirlab tur, yurib tur. Oqsut bergan ko'kraging muzlamasdi bunchalik. Islamading emsam ham, unutding shunchalik. Turgin ona, tur ona, bilakchamga kuch bo'lgin. Mehring darig' tutmagin, yurakchamga kuch bo'lgin. Uyg'on onajon, jon onam. Alla aytib aldab tur. Yovga kuchim yetguncha polvonim deb maqtab tur. Uyg'on. Uyg'on ona mayliga urushib tur, urib tur. Ertak aytma, she'r aytma, qo'shiq aytma, kulib tur. Bola jonim der eding, katta bo'lay ko'r ona. Shirin so'zim hammadan, faqat o'zing zo'r ona. Faqat o'zing zo'r ona. Afsus, afsus ancha narsaga aqlim yetib turibdi. Uyg'onmasang qay qismat meni kutib turibdi. Hazillashdim desangchi, lol qoldirib olamni. Bermaymanda hech kimga erkatoyim bolamni. Tur onajon, tur ona. Qalqib turgan qaytib tur. Qara, qara quyosh qon qusdi. Sen o'rniga balqib tur. Osmon katta, yer katta. Hammaga bor joy ona. Tog'lar siqqan, oy siqqan dunyosida qol ona. Tur onajon, tur ona. Tur onajon, tur ona. Eh, osmon katta, yer katta, hammaga bor joy ona, tog'lar siqqan, oy siqqan dunyosida qol ona. Tur onajon, tur ona, tur onajon, tur ona. Tur onajon, tur ona. Bu she'rimiz notinch yurtlarda murg'ak yetim qolgan bir yoshli go'dakning nomidan aytildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan birga Dilshodbek Abduzohirov bo'ldi.